İstirahat Objektivi dünyadaki en hadiyatçı ensiklopediya. Ooo, ne kadar bize, ben sana ne kadar gaplaşam ben sahnende. We will love you for and not my fat no way. Mr. Otabek TV kanali juda zo'r ochilgan. Qarzini to'g'lab qo'y, bo'ldi. Hozir hammani oldi etish shart emas shu qarz. Hozir xohladim sizni butun Instagramda kuzatib boraman. Doimo shu mikrofonlaringiz bilan har joyga borib intervyu olganingizda ishtirokchilarni shunaqangi ahvollarga solib qo'yishadiki, qiynab. Bilasizmi, sizni kanalingizga chiqamadim, men orzu qilardim. Azgincha tashkiliy masalalarni sizlarga ko'rsatmoqchi edik. Bu yerda videoshilar Shahboz hamda Nofal, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Lekin qanaqasiz? Siz bizni bilasizmi, sizni kanalingizga chiqamadim, men orzu qilardim, mana shu YouTube qo'yib olib bizni. Orzum yetdi mana. Mana orzum yetdi. Otabek TV. Otabek TV, a? Mister Otabek TV. Xursandmiz kanalingizga bizni chiqqanimizdan. Otabek akani mana biz chaqirdik. Menimcha a'lo darajada bo'lsa kerak, chunki Otabek akam o'zlari keldilar. Ko'ramiz, Otabek qanaqa o'ynaysiz bugun? Xudo xolisa. Mazza qilamiz. O'zimiz yigitlar Otabekka chiqqan ko'rsatuvni ko'ringlar. Albatta zo'r bo'ladi. Xudo xolisa. Rahmat, o'rtoqlar, sizlarga ham ijodiy parvozlar. Men sizlarning muxlisinglarman. Ko'rsatuvlarga gap yo'q. Qoyilman. Albatta. Rahmat. Davom etamiz. Mana marhamat, bu studiya, pavilyon, mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda mana archalar, kameralar. Bularni hech qachon sizlar ko'rsatuv orqali ko'ra olmaysizlar, lekin men sizlarga ko'rsatib berishim mumkin. Mana marhamat, bu yerda bizlarni operatorlar, bular hali bayitsi nevidimog fronti. Bular eng asosiy mehnati shular qilishadi. Afsuski, ularni kamdan-kam odamlar taniydi, afsuski. Assalomu alaykum. Jolon, qalaysiz? Assalomu alaykum. Rejissor assistenti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Rejissor assistent sifatida nima deyali shu ko'rsatuv bo'yicha? Главный режиссер bu savolga javob beradi. Poytapni. Yo'q, ular gapirsinlar. Okay. Yuradaxon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz qalaysiz? A'lo darajada. Xush kelibsiz milliy kanalimizga. Rahmat. Endi milliy nomi bilan o'zi ulug'da, shuning uchun bu kanal menimcha eng asosiy kanallardan biri O'zbekiston Respublikasida. Albatta, shunday. Nima uchun mana bizni ko'rib turgan hozir butun dunyo o'zbeklar ko'rib turibdi bizani o'sha Mr. Otabek TV kanali orqali. Nima uchun aynan milliy telekanaldagi o'zimizni yigitlar ko'rsatuvini? Sababi mana bizda boshqa ko'rsatuvlarga nisbatan aynan bitta emas, ikkita emas, ya'ni 5ta boshlovchimiz bor. Ya'ni bular Asqar, Baxtiyor, Nafal, Bahodir va hamda yana bittasi bor, u ham bo'lsa Shahboz. Ularni hammasi serqirra ijodkorlar, aktyorlar, ya'ni yosh tomoshabinlar teatrida faoliyat yuritishadi. Faoliyat yuritishadi. Ular har bitta ko'rsatuvni juda ham qiziqarli shartda tayyorlashadi. Tomoshabinlarni va ya'ni ishtirokchilarni shunaqangi ahvollarga solib qo'yishadiki, qiynab. Ko'rdim YouTube'da. Hushimdan ketib qolishimga sal qoldi. O'sha ulardan hattoki sarosimaga tushib qolishadi-da. O'shanchidan men o'ylaymanki, nima deydi, tomoshabinlarga aynan menimcha o'zini san'atkorlarni oddiygina o'tirib olib intervyu bergan emas, balkim mana shu aynan o'yin jarayonida aslida haqiqatda ularni fe'l atvori qandayligini bilish mumkin. Ayniqsa qiyin vaziyatlarda. Ha, ana shunday qiyin vaziyatlarda odam unutib qo'yadi kamerani ham. Aslida qanaqa xarakteri bo'lsa, bir-biriga xuddi shunaqa murojaat qiladi. Shunisi bilan ham qiziq deb o'ylayman. Albatta ko'ringlar, chunki bu o'zimizning yigitlar. To'g'ri. Demak, ishtirokchilar bilan ham gaplashishga harakat qilamiz. Rahmat sizga. Faoliyatingizga, ishingizga, ijodingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Bu yerda esa Nargizaxon, buvijon. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Biz bugun bitta jamoadami yo raqib jamoadamisiz? Raqib jamoa ekan, afsus. Voy, axir hayotda biz bitta jamoadamiz-ku. Lekin men bitta narsani to'g'risi hozir xohladim, sizni butun Instagramda kuzatib boraman. Doimo shu mikrofonlaringiz bilan har joyga borib intervyu olganingizda menda ham bo'larmikan deb o'ydim. Hozir to'g'risi to'satdan kelib qoldim. Juda ham xursandman. Sizni hurmat qilaman. Va yana kichkina iltimosimiz bor. Nargiza Bujondan, Nargiza Abdullayevadan Mr. Otabek TV kanali uchun qanaqa tilaklar bor? Mr. Otabek TV uchun avvalambor sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Va hayotda kimgadir kerakligingizni his qilib yashasangiz, eng baxtli inson bo'lar ekansiz. Mana shunaqa oq ko'ngilligingiz hech qachon sizni tark etmasin, boshqa hech narsa kerak emas, to'g'risi. Va TV kanaliga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Omad. Hurmat bilan Nargiz Abdullayeva, ya'ni o'zimizani Nargiza Bujon. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat. Ko'rishguncha. Davom etamiz. Marhamat.
Oscar bilasizlar-a, dunyodagi o'sha kino sohasidagi bo'yicha eng zo'r награда va bizning o'zimizni Oscarimiz bor. Asqar, demak, Hikmatov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va Mamurjon aka Xolmedov. Assalomu alaykum. Men xullas ham menga qarzingni berishing kerak, tushundingmi? Qarzingni to'g'lab qo'y, bo'ldi. Hozir hammaning oldida aytish shart emas shu qarz. Yo'q, juda ham katta qarz. Sudda bu ashyoviy dalil bo'ladi-da, ham guvoh, ham ashyoviy dalil. Yo'q, menga oqibat qarz bu. Ha, tushunali. Finans tomonlama o'ylayotgan bo'lsangiz, biz oramizda. E, qoyil. To'g'ri tushib qoldingiz. Unda bo'lmasam, oqibat qarzman men. 2 marta oqibatli bo'lishim kerak. 2ta qarzman, 2ta oqibat. Unda umrbod qarz ekansiz unda. Bir-birimizga shunaqa azallashib. Oqibat umrbod qarz bo'lib yuraylik. Oke, sog' bo'linglar. Hurmatli Mamurjon aka, Oskar. Ya, ikkalaylik. Demak, mana bizda hozir o'zimizni yigitlar ko'rsatuvida, adashmasam biz siz bilan bitta jamoadamiz. Bitta jamoadamiz. Xudo xolisa siz bilan biz birdamiz. O'ylaymizki, bir-birimizga yordam berib, qo'llab-quvvatlab, keyin vidushchi bizga ham qanaqadir yon bosadi degan umiddamiz. Ya, endi yon bosh. Do'stimizku siz bilan. Do'stimiz yon bosh. Bu to'yin haqqoniy kechish kerak, tomoshabinlarimizni ko'rib turadi. Sizlarga anaqa sardor tayyorlashingiz kerak. Mana shu sardor haqida o'ylab turishingiz kerak o'zi. Qaysi biringiz sardor bo'lasizlar? Vaqtli keldingiz-da, o'shaniqa xalq qilib gaplashyapti. Sardor man bo'lmasam bo'ldi. Qolgan xohlaganingiz bo'lsa, Rim papasi bo'lmaydimi? Mana Mamur akam sardor bo'ladi. Juda ham yaxshi. Juda ham zo'r tanlov bo'libdi. Biz referendum orqali bemalol ovoz berishimiz mumkin. Sardor. Men orzu qilardim Sardor Rahimxon bo'lish. Ha, ana shunda. Sardor Momadaliyev ham bo'lishingiz mumkin agar xohlasangiz. Yo'q, hech qachon. Uni botir bo'lgan uni. Yana bir kichkina iltimosimiz, Mamurjon aka Xolmedov hamda Asqar Hikmatovdan Misr Otabek TV kanali uchun tilaklar. Misr Otabek kanaliga biz haqiqatan ham yaxshi yondashamiz, yaxshi mehr bilan tomosha qilamiz, chunki bu Misr Otabek TV'ni ko'rib millionlab muxlislar tomosha qilyapti. Endi nima desak ekan, bu millionlar muxlislaringiz ichida yana millionlar qo'shilaversin, ko'paysin, hech qachon kam bo'lmasin, aka. Tabriklayman, sog' bo'linglar, omad. Rahmat aka. Mr. Otabek TV kanali juda zo'r ochilgan. Omad tilaymiz, sababi u shundoq jonli ensiklopediya. Ensiklopediya. Ensiklopediya jonli. Bor ma'lumotlarni O'zbekistonmi, Yevropami, chet elmi xohlagan mamlakatingizni ma'lumotlari mana shu Mr. Otabek TV kanalidan topasiz va albatta siz o'zingizga kerakli bo'lgan maslahatlarni o'sha yerdan olasiz. Omad tilaymiz. Rahmat, katta rahmat. Nafaqat sizga omad tilaymiz. Haqiqat siz uje nima desa bo'ladi, omadingiz bor odamsiz. Siz shunaqa kanalingiz bor ekan, bu uje sizni yutug'ingiz. Men omadni bu kanalni tomosha qilayotganlarga tilayman va hali ulanmaganlarga tilayman. Omadingizlar kelsa, ulangan bo'lasizlar. Mr. Otabek TV. Ulandingmi? Omadli ekansan. Rahmat. Rahmat sizga, rahmat. Sehrli xonamiz, ya'ni mana marhamat. Assalomu alaykum. Muhammad Isoka Abdulxayev. Assalomu alaykum. Fine, what about you? How are you? I now I look you and happy day, you know? Yes, of course. Happy, very happy day. You I congratulations today celebration. Because of the Happy New Year. Happy New Year. Maybe. Yeah. Maybe. No, after day Happy New Year, you know. Okay. In couple of weeks. Weeks and you just like in apps and a frame and you know and fly and every kid's like mechanic race and Aragachin, you know. And a flaking bar and Vatman Hannah Lyles, you know. Yeah? It was so exciting. Thank you very much. Much appreciated. I've never forget that kind of very nice speech. Thank you very much. Athen. We didn't Athen. Have a way to stay, I've read my heart, where I love you for, and not my fat no way, in a ritzy life, where fun of you we often, we didn't often, in a ritzy say, when happy new year. And I ask you myself, what a wonderful life. Thank you. Assalamu alaikum. Alaykum assalom. Qalaysiz? Qandaysiz, yaxshimisiz? O'rtacha. Nega? Chunki har bir qimillab yurgan, nafasob yurgan, yashab yurgan inson o'ziga yarasha qanaqadir muammosi, o'ziga yarasha bir yuki bo'ladi. O'shaning uchun bu ne'mat. Yuk ham ne'mat. O'shaning uchun ne'mat berib qo'ygan ekanmishku. O'shaning uchun o'rtacha.
biz siz bilan bilasizmi-ga o'rtachaligini? Raqib jamoada ekanmiz. Bugun ha, bugun mana shu ko'rsatuvda. O, unaqada biz men sam bilan unaqada gaplashaman sahnada. You Fred is in, you Glenn in armor behind. And blight must spawn. In a word my head so get a bit up like this, hello? What? What? Hey, hey. Yeah, no, you know? Yeah, no, no, no. Dance it. Nimaga men ingliz tili ko'p gapirardi. Просто это такой рефлекс, dedim-ku. Ota meni ko'rsa inglizcha gaplashgim yo'q, chunki bu Amerikada, Amerikada emas. Butun dunyoda. Butun dunyoda mana shu o'zini ishlarini qilib, haligi mana shu zdaniya, mana shu bino qachon qurilgan, kim qurgan, o'sha avtori, uni avtori kim, xotini, xotinining tarafdan o'shani qanaqa kuchugi bo'lgan, o'sha kuchugi bo'lgan e'tibor. Binoni tarixini gapirib beradigan inson haqiqatdan ham men qoyil qolaman, qoyil qolaman. Rahmat. Omad, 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 omad. Otabek maladesi gap yo'q. Nafasimiz oxirgacha do'stim. Nechinchi yil bo'lishidan qat'iy nazar, nafasimizni oxirgacha mana mana shunaqa rohat farog'atda maza qilib, mana bunaqa ko'rishib, syomkalarda uchrashib yuringlar. O'g'lingizni beshik to'ylarida keyingi yil xizmatda bo'lish nasib qilsin. Ilohim, ilohim, hammamizni bolalarimiz baxtli bo'lsin. Yaqinda to'y qilganman-da, o'shani yana anaqa qistirib ketyapti. Rahmat. Ota ber, rahmat. Sog' bo'ling, ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Botir aka Imomxo'jayev, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana biz hozir siz bilan raqib jamoada ekanmiz. Afsuski, men juda ham hayajonlanmayman, sababi meni raqiblarim, meni yaqinlarim, do'stlarim, qadrdonlarim afsuski boshqa komandaga tushdi, lekin ikkala jamoaga ham omad tilaymiz va umid qilamizki, bugun mana shu o'zimiz yigitlar deb nomlangan ko'rsatuvni eng zo'r soni bo'ladi, bayram soni va Xudo xolasa zo'r ijodkorlar chiqishadi va qo'ldan kelgancha sizlarga yaxshi kayfiyat ulashishga harakat qilamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha. Rahmat. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like. Like. Bitta emas, ko'proq like bosinglar. Dislike bilan tushirmagan holda va haligacha bizni kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsanglar. MTV, men Milliy TV'da o'zimiz yigitlar teleproyektini ko'ringlar, zo'r bo'ladi. Va albatta Mr. Otabek TV dunyodagi eng hajachi ensiklopediya. Rahmat. Hamma narsani biladi shu yigit. Juda bilag'on yigit, zakovatchi. Yana nima deysiz haqiqatda? Rahmat, rahmat. Qoyilman, rahmat sizga. Demak, xudo xolisa Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.